santimetri 100 ga necha sekundda chiqadi bilasizmi? Hozir sizlar bilan shuni o'lchab ko'ramiz. Hop, kattaguncha chiqib oldik. Hozir qaraylik. Bosamiz. 2 3 bu mashina yuryaptimi o'zi? Voy, endi 60 bo'ldi. 60? 60 bo'ldi. Endi 80 bo'ldi. 90. Yo'lim tugab qoladi. 100. Bo'ldi 100. Necha sekundda bo'ldi? 20. Yomosh. Xullas. Hop, endi programma uramiz bu mashinaga. Zo'r qiziq bo'ladi, kuzatinglar. Xo'p, programma yozamiz. Xo'p, bu motorga zarar bo'lib qolmaydimi? Yo'q, zarar bo'lmaydi. 1 yil garantiya beramiz. Ya'ni bir xillardan bir xil programma yozganda motor 7000 8000 ga chiqadi, lekin motor taqillab qoladi deyshadi. Yo'q, unaqa muammolar bo'lmaydi. Agar muammolar bo'lsa, olib kelasiz, ko'rib beramiz. 1 yil garantiya beramiz. 1 yil garantiyasi bor. Xullas, mana 1 yil garantiya berishadi. Motorni, ya'ni o'zini ot kuchidan ko'paygandan keyin zarar bo'lib qolmasligi, faqat yaxshi moy quyish kerak bo'ladi. Migvem oylarni qo'yinglar. Xo'p, programma urib bo'ldi. Tak, 1 2 3. Bosamiz. Xo'p, qo'zg'alish ancha tetik, lekin bor. Xo'p, 60 70 80 90 100 bo'ldi. Chotki tortishlari ham zo'r, xudo xolisi. Так, 15.5-16 sekundda 100 ga chiqdi. Ke, уже сразу разница сезилди. Hozir mana поворотга кеямиз. Поворотга кеямиз. Поворотдан ham qo'zg'alamiz. Voy-voy, chillab ketyapti mashina. Yapıyor. Zo'r. Gentraga bu tortish zo'r lekin. Gap bo'lishi mumkin emas. Nurafshon ko'chada test qildi u, xolisi. Xo'p. Chip tuning bo'yicha nomer qoldiramiz. Programma urish kerak bo'lsa, keyin ekonomichniy bo'ladi. 1 yil kafolati bilan inshaalloh. Pastda nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.